Aka yengil o'zini holatiga qo'yib beraylikmi? Mashinalarni. Bo'llani. Qizilda ekanmiz hozir. Bitta bir ali izdivasa qilishmas, bir 2 metr choldiroq qo'tib olavering. Mayli, hurmatingiz bor, mali bu yerga 007 jichcha oldiroq. Bo'ladi, bo'ladi, ha. Mayli, yana jichcha yurib olavering, ha. Ha, bosavering. Haqiqiy maraqqa buring, maraqqa orqaga bitta haqiqiy yengil 2 metr oldiga yurib oling. O mashina poshinasiz. Bosavering. Bitta fora sizga. E bo'pti, ha, xayr, ko'rishib qolamiz, ha. Bo'pti, aytib qo'ying.